Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Qahramon Usmonov. Demak, o'tgan videolarimizda aytib o'tganimizdek, bugun biz sizlar bilan xomg'ish biznes to'g'risida gaplashamiz. Qani unda biz boshladik. Do'stlar, sizlar xomg'ish biznesini boshlamoqchi bo'lsalaring, unda sizlarga birinchi o'rinda eng past narxdagi stanokdan boshlayman deb o'ylayotgan bo'lsangiz, unda sizga 25 million so'm pul kerak bo'ladi. 25 million so'm bilan siz o'sha biznesni boshlashingiz mumkin. Endi buni hisob-kitob qilmoqchi bo'lsangiz, olsam 25 millionga olsam, unda qanday bo'ladi? Sizlar 25 million deganlarimga hayron bo'lmaylik. 25 million so'mdan 100 milliongacha bo'lgan stanoklar bor. Endi 25 millionlik men sizlarga eng past narxini aytyapman. 25 million so'mga sizlarga shunday chiqadigan bo'lib tushadi. Boshqa hech qanday rasxodi yo'q. Endi rasxod faqat qum olib kelib, turpoq olib kelib to'ktirasizlar. Shu. Boshqa rasxod bo'lmaydi hech qanaqa. Agar yo'q yaxshirog'ini olaman desangiz 35 million, 40 million, 50 million, dalshi 100 milliongacha ketaveradi. Endi kimda cho'ntagiga bog'liq. Kim qanaqasini qilmoqchi bo'lsa. Lekin o'sha 100 millionlik bir kunda misol uchun 30 mingta chiqarsa, 30 ming, 40 mingta chiqarsa, bu 25 millionlik bu endi o'zingizning ishlashingizga bog'liq. Xohlasangiz 15 ming, 20 ming chiqarishingiz ham mumkin. Men o'zim olib kelib boshladim, xudo xolasa, sizlarga o'tgan videolarimda ham aytib o'tgandim, shu to'g'risida aniq ma'lumot beraman deb. Bu ma'lumotni misol qo'rqmasdan men berishim mumkin, chunki yo'q olma, mumkin emas, aytma deydigan nimalarimiz yo'q. Chunki men o'zim boshladim, xudo xolasa mana yo'liga tushirdik o'sha nimalar. Men oladiganimda ham to'g'risi olsang loy tayyorlaysan, qum tayyorlaysan, uni tanlaydi, yo'q, undoq emas ekan. Faqat 3 kun stanokni o'sha solas ichidagi yangi stanok, o'sha ichlari bir yeyilib, yaltirab olgandan keyin bu hech qanaqangi loy ham tanlamaydi, hech qanday nima bo'lmas ekan. Mana men o'zim hozir o'sha stajirovkadan o'tib, hozir o'sha ko'zni yumib tashlasangiz ham g'ish bo'lib chiqib ketyapti, shunaqa holatda o'sha bo'ldi. Endi biz o'zimiz hozir 9 dan soat 3 gacha ishlab 5 mingta g'ish chiqaryapmiz. Agarda 8 dan kechqurun 7 gacha yo 6 gacha bir rejim bilan ishlansa, unda 15 mingta, 20 mingtaga borsa bo'ladi. Lekin biz 3 kishi, 4 kishi faqat odam olganmiz yo'q. Xudo xolasa bir kunda odam olib o'sha 15 mingtaga yetkazamiz, 20 mingtaga yetkazdiramiz. Xullas bu demoqchiman, qilsa bo'ladi bu biznesni. Hech qanaqangi nimasi yo'q. Sizlarga taklif qilmoqchiman. Agarda sizlar shu biznesni qilmoqchi bo'lsalaring, men pastda shu nimada telefon nomerlarimni yozib qoldiryapman. Shunga telefon qilib maslahat so'rashinglar mumkin. Qayerdan olish kerak stanokni, qayerga zakaz qilish kerak, necha pul, hammasini narx-navolarini men sizlarga to'liq ma'lumotni o'sha telefon qilib so'rasalaring beraveraman. Imo nomerlaridan yozib qoldiraman. Bemalol yoki SMS yozib yoki telefon qilib o'sha Rossiyadan qayerda bo'lsalaring telefon qilib so'rashlaring mumkin. Endi siz stanokni olib keldingiz deylik. Stanokni olib kelsangiz, birinchi o'rinda sizga kami 2 kamas turpoq kerak bo'ladi. 1 kamas turpog'imizdan 3200-3300 ta g'ish chiqadi. Agarda siz 3 kamas to'ktirsangiz, 3 kamasdan 10 ming ta g'ish chiqardi deylik. 1 kamasda hisoblasak, 1 kamasdan 3200 ta g'ish chiqdi deylik. 3200 ta g'ish chiqadigan bo'lsa, misol uchun bir kamas turpog'imiz bo'ladi, 150 ming so'm bo'ladi. Agarda sizga u kuniga 3 kamas to'kadigan bo'lsa, undan ham arzonroqqa gaplashsa bo'ladi. Chunki bu yaxshigina ishda. Endi kuniga 3 kamas zakaz qilganingizdan keyin albatta har bitta nima tushib beradi degan umiddaman. O'shaning uchun kuniga 3 kamas olib kelasiz deyilsa, misol 150 ming deydigan narsa 130 mingga kelib tushishi ham mumkin. Agar biz o'rtacha 150 mingdan hisoblasak, 3 kamasdan 10 ming ta g'ish chiqadigan bo'lsa, 10 ming ta g'ishni siz bir kunda solasiz. Bir kunda solsangiz, bu hozirgi kunda bizda xom g'ish narxi 220-240 deylik. 200 so'mdan hisoblaganimizda 2 million so'm pul bo'ladi. 3 kamas turpog'imiz 150 ming so'mdan bo'lganda 450 ming so'm pul bo'ladi. 450 ming so'm turpoqqa chiqarib tashimiz 2 million puldan.
turpoqqa chiqib ketgandan keyin demak sizda kam 50 ming so'mdan kuniga 3 ta odam ishlaydi deylik. 3 ta odam ishlasa, demak 150 ming so'm bo'ladi. 600 ming so'm chiqib ketsa, siz kuniga 10 ta saralka yoqasiz. 10 ta saralkamiz 60 ming so'm pul bo'ladi deylik. 450 ming so'm turpoqqa chiqib ketyapti. 150 ming so'm ishchi kuchiga chiqib ketadigan bo'lsa, o'shanda bizda 600 ming, 660 ming so'm rasxod qilyapsiz. Qolgan o'sha hamma summa o'zingizga qoladi. Hech qanaqangi nima bo'lmaydi deb qo'rqmasdan aytishim mumkin, chunki mana bizda qoladigan summa shunday summa qolyapti. O'shaning uchun qo'rqmasdan shu biznesni qilaman degan akalarimiz, do'stlarimiz, ukalarimiz bo'lsa, qo'rqmasdan qilsalaring bo'ladi. Buni hech qanday qo'rqinchli joyi yo'q. Oshiqcha buzilish stanokda buzilish nimasi umuman yo'q. Chunki o'zi shundoq ko'rganda bilinadi, stanokda hech qanday bir sложный, tez ishdan chiqadigan joyi yo'q. O'shaning uchun do'stlar, bemalol qo'rqmasdan shu biznes qilmoqchi bo'lsangiz yo tadbirkor bo'laman desangiz, shu Rossiyadan borgandan keyin bir ishni ushlayman desangiz, qo'rqmasdan qilsangiz bo'ladi. Demoqchimanki, siz o'zingiz kami 3 ta odamni ishli qilasiz. Bu degani siz demak baxtli odamsiz. Prezidentimiz aytgandek, agarda har bitta odam 2 ta odam ishlatsa ham bizda yurtimizda hamma ishli bo'ladi degandek, shunday har bitta odam xohlagan biznesni qilsa bo'ladi. Xudo xolasa men sizlarga tez kunlarda hamma bizneslarni nimasini chiqarib beraman, hisob kitob qilib. Yana pishgan g'ish to'g'risida ham gaplashamiz. Pishgan g'ish endi albatta topamiz, bor shu rayonlarda albatta tovib, ularni ham nimasini bilamiz. Pishgan g'ish zavod qurmoqchiman yo sex qurmoqchiman degan do'stlarimiz bo'lsa, qiziqadiganlar, ularga ham pishgan g'ish to'g'risida ham yetkazdiramiz. Endi xom g'ishtga endi osonroq. Unda mayli do'stlar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar deb qolaman. Aytgancha yana bir bor sizlarga kattakon rahmat. Bizni kanalimizni shunchalar qo'llab-quvvatlab, do'stlarimizga taklif qilib, like bosib, hammaga ko'paytirganlaring uchun va obunachilarimiz kundan kunga ko'payib boryapti. Buning uchun sizlarga kattakon rahmat. Shunchalar bizni qo'llab-quvvatlaganlaringga. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar deb qolamiz. Uchrashguncha do'stlar.